Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Aka, nima ish bor? Aka, Nima ish bor? Nima ish bor? Men Mana ola aka. Nima ish bor aka? Hammasi qilamiz. Nima ish bo'lsa ham qilamiz aka, nima ish bor? Nimani qilasan? Nimani qila olgansan? Aka, nima ish Akajon, nima ish qilish kerak ayting. Daraxtlarni tagini chopish kerak. Shunga birikish kerak. Bo'ldi, men o'zim qilaman akajon. O'tirsan ey. Ya berishsa deyapti. Kerak emas, Voy, aka. jabr qila olmaydi. Men minyapman aka o'zi. Ya bismillah. Ey молодец, qo'llaring dard ko'rmasin. Qo'llaring och qolmadimi? Yasha, yasha. Ey so'ta qiz, nima o'tiribsan? Turish qil. Aka, qaysi daraxt tagini aniqlay? Uni keyin qilasan. Ana eshikni ko'ryapsan, o'shani ko'tar. Bor. Mayli, mayli. Tur, bekor o'tirma. Ho'p, ho'p. Qoch. Dadasi, bola yig'layapti. Men ovqat qilyapman. Kimdir qarasin? Ey so'ta qizni qaraydi. Ey so'ta qizi. Aka, Tur, bolaga qara. man nimaga qarayman? Bor, bolaga qara. Sut beraman, nima tushunma. Ey, qo'y bolam, o'shani ko'tarma. Qo'y uni, beling og'riydi o'g'lim. Qo'y. A, boringlar, sizlarning qo'llaring och qolgan. Boringlar, ovqat yeb olinglar. So'ta qo'zi, bu yoqqa kel. Ko'tarma uni. Ammo ovqat yemaymanmi? Keyin yeysan, buni ko'tar oldin. Boringlar, sizlar ovqat yeb. Man ularni o'tirishini qara. Ey, jonga tegdi. Nimaga xo'jayin faqat mani ishlatyapti, sanlarga indamayapti? Ha, mani nima aybim bor? Ishla.uz degan platforma bor. Nima qilishim kerak? Sizni aybingiz Ishla.uz orqali kelmaganingizda. Yozing Instagramga, Telegramdan ham chiqadi. Ham ish topib berishadi, ham ish beruvchi bilan aloqa ham o'rnatib qo'yishadi. Kunlik ish xohlaysizmi, oylikmi, shu kanalni kuzatsangiz bo'ldi. Hammasini ko'rib turasiz. Kuniga 50 tadan 100 tagacha ish chiqyapti. Maza qilib ishlaysiz aka. Pulini vaqtida beradimi? Aka, tekshirilgan yaxshi ishlarni tashlab berishadi. Yo'q. Ha, tadbirkorlar uchun ham zo'r kanal bu aka. Ish kerak bo'lsa shu kanalga e'lon beradi, bo'ldi. Nomi nima edi bu kanalni? Ishla.uz. Ishla.uz. Ah, молодец. So'ta qo'zi, bu yoqqa kel. Chaqaloqqa nima berding? E, bariqali. Ishla o'z deding, a?